الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزلر مذهب باشمز إمام أعظم رحمة الله عليه ilmlarga amal qilgan olimlardan edilar. Olimlarda bo'lishligi lozim bo'lgan barcha go'zal sifatlar bilan sifatlangan zot edilar. Nihoyatda bosiq, o'zlarini tutadigan, birovga g'azab qilmaydigan, har bitta so'zni o'ylab gapiradigan zotlardan bo'lganlar. Hatto bahs, munozaralar paytida ham husumatchilar bilan munozara qilgan paytlarida ham hech qachon g'azablanmaganlar. Doim o'zlarini yaxshi tutganlar, atrofdagilarga chiroyli ibrat bo'lganlar. U zotni ba'zi bir atrofdagi munosabatlar, ba'zi bir haqorat so'zlari jahllarni qo'zg'ashga sabab bo'lmagan. Eshitsalar ham hammasiga sabr qiladigan sabrli zot bo'lganlar. Bir kun bir kishi kelib Imom Azam rahmatullohi alayhi: "Ey bid'atchi, ey zindiq", dedi. Zindiq degani dindan chiqqan odamni aytadi, na'uzu billah. Shunda Imom Azam rahmatullohi alayhi uning bu so'ziga sabr qilib, bosiqlik bilan javob berdilar: "Parvardigorim, bu sen aytgan aybni menda yo'qligini biladi. Chunki Alloh taoloni men taniganimdan beri uning faqat rizoligini topib harakat qildim. Odamlarning rizoligi uchun, ularning roziligini topish uchun gapirganim yo'q. Faqat Allohning rizoligida bo'ldi. Rizoligini talab qildim." Shu bilan birga uni taniganimdan beri Alloh taolo gunohlarimni kechirishlikdan umid qilib yuraman va uning iqobidan, azobidan doim qo'rqib yuraman, deb iqob so'zini ishlatib qoldilar. Iqob degani azob degan ma'noda. Shunda qo'rqinchdan, xavotirdan yig'lab hushlaridan ketdilar. Haligi birgina iqob so'zini eslaganliklari uchun hushlariga kelganlarida, o'zlariga kelganlarida boyagi odam xatosini bilib, "Meni kechiring", dedi. Shunda Imom Azam rahmatullohi alayh: "Kim bizni bizda yo'q ayb bilan bilmasdan turib ayblasa, biz ularni kechirdik", dedilar. "Kim bizlarni bizlarda yo'q ayb bilan bilib turib ayblasa, uning ahvoli og'ir bo'ladi", dedilar. Unga ham ana shunday chiroyli munosabat bildirdilar. Chiroyli muomala qilib qo'ydilar. Imom Azam rahmatullohi alayh nihoyatda hozir javob, masalalarni yechishlikda juda keng fikrli va tez fikrlaydigan va har tomonlama tasavvur qilinadigan ehtimol holatlarini o'ylab, fikrlab, so'ng javob berardilar. Bir ayol keldi. "Akam o'ldi. Akamdan 600 dinar qolgan edi. Menga merosdan nasiba bitta dinar tegdi", deb o'zini noroziligini e'lon qildi. Shunda Imom Azam: "Masalani kim yechdi?" dedilar. "Haligi xotin Davudu Toyi yechdi", dedi. Davudu Toyi Imom Azamning shogirdlaridan, yetuk shogirdlaridan bo'ladilar. Shunda Imom Azam nihoyatda ustalik bilan mohirona u masalani mohiyatini yechib berdilar. 600 dinar qolgan bo'lsa, senga undan 1 dinar qolgan bo'lsa, unda gapimni yaxshilab eshit. Akangdan qolgan merosxo'rlar quyidagilardan iborat. 2 ta qizi qolgan. To'g'rimi? To'g'ri. Onasi qolgan. Va xotini qolgan. Va 12 ta aka-ukasi qolgan va bitta singil sen qolgansan. To'g'rimi? To'g'ri", dedi. Bu yechimni ana shu meros masalasini tushunadigan, meros masalasini yechadigan
har bitta olim bu yechim to'g'risida albatta o'ylab qoladi. Albatta o'ylab qoladi. Aslida bir mayit o'ldi. Uni merosini yechishlik uchun merosxo'rlari kimlar qolgan? Deb uni bilib olishlik kerak edi. Kimlar qolganini Imom Azam u xotindan so'ramasdan kimlar qolganini ana shu birgina xotinni bir dinor ulushidan kelib chiqqan bilgan holatda kimlar merosxo'r bo'lgan merosxo'r bo'lib qolganliklarini ham o'zlari e'lon qilyaptilar. Bu nihoyatda ustalik ana shu ilmning eng mohir insonlariga loyiq bo'ladigan bir holat. Ana uni endi yechsak ayni haqiqat yechimini bilamiz. Ikkita qiz merosni 3dan 2sini oladi. Shunda 600 dirhamni 3dan 2si 400 dirham bo'ladi. 600 dinarni 3dan 2sini oladi. 600 dinarni 3dan 2si 400 dinar bo'ladi. 200 dinar qoldi. Ona merosni 6dan 1ini oladi. 600 dinarni 6dan 1i 100 dinar bo'ladi. 100 dinar ham ketdi, endi 100 dinar qoldi. Xotin merosni bu o'rinda 8dan 1ini oladi. 8dan 1i 75 dinar bo'lsa, 25 dinar qoldi. 25 dinarni 24 dinarini 12 ta aka-uka 2 dinardan olsa, boyagi bitta singilga bitta dinar qoladi. Masalani ana shunday tez va chiroyli nihoyatda go'zal bir holatda yechib berganlariga tarix guvoh bo'lgan. Imom Azam rahmatullohi alayh nihoyatda ixlosli zot bo'lganlar. Har bir masalani xolis Allohning rizoligini o'rtaga qo'yib hal qilganlar. Bunga misol keltiradigan bo'lsak, xalifa bilan ayolning o'rtasida bir masala chiqib ular tortishib qoldi. Imom Azamni qozilikka ular hukm chiqarishlikka chaqirishdi. Shunda Imom Azam kelib ularni masalalarini, dardlarini eshitdilar. Masala xotinning xalifani, xotinning foydasiga hal bo'ldi. Shunda xolis turib masalani hal qildilar. Xalifa biron narsa qilib qo'ysa-chi degan qo'rquv uzoqda bo'lgani yo'q. Masalani hal qilib chiqib ketdilar. Qaytib ketganlardan keyin uylariga haligi xalifaning xotini sovg'alar bilan elchi jo'natdi. Elchi kelib, shunaqa xalifaning xotini sizga sovg'alar jo'natdi deganda juda qattiq g'amga botdilar, g'azablandilar. Bu holatni yoqtirmadilar. Va kelgan elchiga aytdilar, sen sovg'alarni yuborgan odamga mening nomimdan salom ayt va olib kelgan sovg'alaringni orqaga olib ket dedilar. Menga uni keragi yo'q. Men masala aytgan bo'lsam, dinimni himoyasi uchun aytdim va Alloh taoloning rizoligi uchun aytdim. Bandalarga yaxshi ko'rinib yaqinlik qilish uchunligi emas, yaqinlik qilish uchun emas. Va shu bilan birga mol dunyo g'arazda men masala aytganim yo'q deb uni orqaga qaytib yubordi, qaytarib yubordilar. Ana shunday faqat nima bo'lsa ixlos bilan amal qilardilar, masala aytardilar, dinga xizmat qilar edilar. Bir kun o'g'illari Hammod rahmatullohi alayhini ko'rdilar. Munozarada sheriklar bilan tortishayotganini ko'rdilar. Shunda Imom Azam aytdilar, "Yo'q, bunday munozara qilinmaydi" dedilar. Shunda o'g'illari sizning davringizda ham munozaralar bo'lardi-ku. Qilardingiz-ku deganlarida Imom Azam aytdilar, "Biz munozara qilardik. Xuddi boshimizda qush o'tirgandek bo'lardi. Sokinlik bilan. Xusumatchimizni, raqibimizni toyib ketishligidan biz qo'rqib munozara qilardik va juda ehtiyot bo'lardik. Sizlar raqibingizni toyib ketishligini istab munozara qilyapsiz. Munozara bunday bo'lmaydi" dedilar. Chunki kim munozara qilsa, raqibini toyib ketishligini istasa, uni kufrga ketishligiga rozi bo'lgan bo'ladi. Kim birodarini kufrga ketishligiga rozi bo'lsa, undan oldin o'zi kufrga ketib qoladi dedilar. Ana shunday, hatto o'sha raqiblari bilan xusumatlashayotgan, munozara qilayotgan odamlarga nisbatan ham, tortishayotgan odamlarga nisbatan ham nihoyatda xushmuomalalik bilan ehtiromni, hurmatni joyiga qo'ygan holatda u kishi ishlar edilar. Xizmat qilar edilar. Va shu bilan birga Imom Azam rahmatullohi alayh keng fikrli va bag'ri keng inson edilar. Masalan aytganlardan keyin bir necha bor bu bizning qavlimiz, bu bizning so'zimiz.
bizning so'zimizga birovni ergashishlikka, bizning so'zimizni olishlikka biz majbur qilmaymiz. Bizning so'zimizni olish unga vojib ham demaymiz. Agar bizning so'zimizdan u yaxshiroq, kuchliroq hujjatni, so'zni keltirsa, bo'lsa unda keltirsin. Biz qabul qilamiz der edilar. Bunday bag'ri kenglik hammada ham bo'lgan emas. Demak, bu holatlardan ma'lum bo'ladiki, u kishi yo'llarda mutaassib bo'lmaganlar. Boshqalarning fikrlarini ham eshitishlikdan hech qachon zig' bo'lmasdilar, erinmasdilar. Biror bir masala kelib qolsa, qani bu masalani javobida, javobiga kimda asar bor? Asar degani Rasulullohdan kelgan hadislar, sunnatda va shu bilan birga sahobalardan kelgan rivoyatlar degan ma'noda asar bormi, kimda bor? Bo'lsa aytsin, deb ularni hujjatlarini bitta-bitta quloq solib eshitar edilar. So'ng ana shu hujjatlarni qaysi tomonda ko'prog'i hujjat ko'proq bo'lsa, ana shu tomonni qabul qiladilar va kuchliroq hujjatni albatta u kishi hech qachon rad qilmaganlar. Ana shunday bag'ri keng zot bo'lganlar. Bu insonlar biz ummatga Alloh taoloning katta marhamati, Alloh taoloning ulug' rahmati hisoblanadi. Imom Azam rahmatullohi alayhi hayotlarini dinni himoyasiga bag'ishladilar. Diyonatni himoyasiga bag'ishladilar. Va kelajak avlodga dinni ahkomlarini ular tushunadigan holatda yetkazishlik uchun juda katta ulkan xizmatlarni qilib o'tganlar. Shu bilan birga sof aqidani saqlab qolishlik uchun juda katta xizmat qilganlar. Buning misolida aytadigan bo'lsak, mana shiyalar degan guruhlar bor. Shiyalar Ahli Bayt payg'ambarimiz avlodlarini o'zlaricha hurmatlarini joyiga qo'yamiz biz. Ularni ehtiromini juda joyiga qo'yamiz deydilar u, lekin boshqa sahobalarga ular ba'zan tit tekizib qo'yadilar. Ularni past sanab qo'yadilar. Ularni hurmatlarini toptab qo'yadilar. Mana shu joyda ular qattiq adashadilar. Imom Azam rahmatullohi alayhi mana shu yo'lda ham eng mo'tadil yo'lni tutganlar. Payg'ambarimiz alayhissalomning oli baytlariga, ahllariga, avlodlariga hurmat ehtiromni juda munosib joylarga qo'yganlar. Birgina misol keltiradigan bo'lsak, bir xavorijlardan bir xorijiy Kufaga keldi. Kufaga kelib, masjidga kirib Imom Azamni topdi. Imom Azamni tepasiga kelib, hali xorijiy do'q popsa qildi. Xorijiy degani Hazrat Ali'ning davrlarida Hazrat Ali'ni bir hukmga rozi bo'lganliklari uchun u kishini saflaridan chiqib ketgan toifani aytadi. Shu odam keldi Imom Azamga, "Sen tavba qil" dedi. Nimadan tavba qilayin?" deganda, "Ali'ni tahkimni qabul qilganini durust deganliging uchun qabul qil" dedi. Tahkim degani o'sha paytda Hazrat Ali zamonlarida musulmonlar ikki qismga bo'lingan edi. Bir tomoni Muaviya, Hazrat Muaviya radhiyallohu anhu tarafi, bir tarafi Hazrat Ali karramallohu vajha tarafi. Musulmonlar o'rtada kelishishlik uchun u tomondan hakam, bu tomondan hakam, ya'ni o'rtada hukm chiqaradigan insonlarni tayinlash masalasiga rizolik bildirdilar. Mana shu biz ham hukm chiqaradigan hakam tayinlaymiz, sizlar ham ana shu hakam tayinlaysiz. Ular nima hukm chiqarsa, ana shu hukmga rozi bo'lamiz degan rizoligini bildirdilar. Ana shu hakam tayinlashlikka Hazrat Ali ham roziliklarini bildirganlar. Ana shu roziliklarini bildirganliklari uchun xavorijlar Hazrat Aliga qarshi chiqib, u kishining safidan chiqib ketgan. Shuning uchun Hazrat Ali juda katta ma'lumot qiladilar. Hazrat Ali hatto dindan chiqdi degan da'volari ham bor. Nauzubillah. Shunaqa bir yomon toifa tarixda mu'min musulmonlarning boshiga nihoyatda og'ir kulfatlarni, turli azoblarni, balolarni yog'dirgan toifalardan hisoblanadi. Hozir ham dunyoni misolida buni ko'rishligimiz mumkin. Ana shunday odamlar hali ham bor. Ana shu Hazrat Aliga qarshi chiqqan xavorijlarni merosxo'rlardan bo'ladi. Ana shu hakam masalasini, hakam tayinlashni
qabul qilganliklarini sen oqlabsan, sen doğru debsan deganda İmom Azam meni o'ldirishga keldingmi yo suhbatlashishga keldingmi? Suhbatlashishga keldim. Gapir o'zingni oqla dedi. Shunda İmom Azam haligi odamni o'ziga tushunarli holatda munosabat bildirib, muomala qilib, to'g'ri yo'lga solishlikka, haligi odam to'g'ri yo'l topishlikka muvaffaq bo'lganlar. Alloh taolani shunday bu kishiga doim g'alabani nasib qilib yurgan. Shunda İmom Azam aytdilar. Yaxshi, ikkalamiz endi bir masalada kelishsak kelishdik. Kelisharmay qolsak, ixtilof qilsak, o'rtamizda bir odam hakam bo'lsin. Bir odam hukm chiqarsin, sen haqsan, sen nohaqsan dedi. Deganda haligi xorijiy mali hukm chiqarsin dedi. Kimni tayinlaysan desa, kimni tayinlasang tayinlayver dedi. Shunda İmom Azam haligi xorijiyni tavba qil deb kelgan odamni sheriga sen o'rtamizda hukm chiqaruvchi bo'lganda, hakam bo'lganda kim haq, kim nohaqligini sen aytib ber. Bo'pti dedi. Haligi da'vo qilib kelgan odamga mana shu odamni hakam qilamiz. Rozimisan? Biz roziman dedi. Mana o'zing ham ikkita odamni o'rtasida hukm chiqarishlik uchun bu to'g'ri, bu noto'g'ri deb hukm chiqarish uchun hakam tayinlashlikka, saylashlikka o'zing ham rozi bo'ldingmi dedi. Haligi odamni o'zini tilidan o'zini nohaq ekanligi hujjat olyapti. Nihoyatda mana bundan masalalarda nihoyatda usta, nihoyatda qobiliyatli, nihoyatda mohir edilar. Buni orqasida qolaversa ana shu aqidaning himoyasi bor. Aqidaning himoyasi Hazrati Alidek zotni hurmat ehtiromlarini saqlab qolish. Hazrati Alidek zotni. Yuqorida aytganimizdek ba'zilar Oli baytni hurmat qilamiz degan da'voni qilib ba'zi sahobiylarga, ulug' sahobiylarga til tekizib qo'ygan holatlari ham bo'lgan. Masalan, Kufada bir odam bo'lgan ekan. U odam Hazrat Usmon roziyallohu anhu ni bu yahudiylardan deb yurar ekan. Hech kimning gapiga quloq solmaydigan. Hazrat Umar xulofoi roshidinlarning uchinchilaridan bo'ladilar. Uchinchilari bo'ladilar. Payg'ambarimiz alayhissalomning kuyovlari bo'ladilar. Hayotda butun ummatga chiroyli, go'zal namuna bo'lganlar. U kishini dini diyonat uchun xizmatlarini naziri yo'q, u xizmatlarini aytib ado qilishning imkoniyati yo'q. Ana shunday zot bo'lganlar. Shu kishiga yahudiy deb nisbat berish mumkin. Lekin Alloh taolo adashtirib qo'ysa bo'lar ekan, bir odam ana shu fikrda ekan. Hech kimning gapiga kirmas ekan. Bir kuni İmom Azam rahmatullohi alayh ana shu odamning uyiga keldilar. A keling deganda sovchi bo'lib keldik dedilar. Kimga sovchi bo'lib keldingiz? A qizingizga sovchi bo'lib keldik. Ha, ajib, kimdan sovchi bo'lib keldingiz? A bir taqvodor odam bor. Qur'onni yodlagan, kechalari ibodatda qoyim, Allohning azobidan qo'rqib ko'p yig'laydigan, juda yaxshi xislatlari bor, sahih odamlarga mehr-muruvvat beradigan, muomalasi ham go'zal deb ta'riflab ketdilar. Shunda haligi odam Hazrati Usmonni yahudiylardan deydigan odam bo'ldi, sifatlari, yaxshi sifatlari ko'p ekan. Yaxshi deganda İmom Azam bitta kamchiligi bor debdilar. Nima kamchiligi bor desa, u odam yahudiyda debdilar. Shunda meni yahudiyga qizimni berishga siz rozilik bildiryapsizmi? Siz shuni undab turibsizmi deb haligi odam hayron qoladi. Shunda İmom Azam rahmatullohi alayhi sen o'sha yahudiy deb turgan deb da'vo qilgan Hazrati Usmonga payg'ambarimiz alayhissalom ikkita qizlarni bergan. Aniq, sodda, o'zini tushunadigan tilida ayni haqiqatni isbot qilganliklari uchun boyagi odam bosh egadi. Va xatolarini bo'yniga olib, kechirim so'rab to'g'ri yo'lga o'tadi. Mana bunday holatlar İmom Azam rahmatullohi alayhining hayotlarida juda ham ko'p bo'lgan. Mana bunda ham bir go'zal bir aqidani tiklab qo'yishlik bor. Sahobalarga nisbatan ummat hurmat ehtiromda bo'lish. Ularni hurmatlan joyiga qo'yish. Payg'ambarimiz alayhissalom mening ashoblarimni so'kmanglar, haqorat qilmanglar degan ma'noda muborak so'zlarda gapirganlari bor. Umumiy aqida masalasiga keladigan bo'lsak, Ahli sunna va jamoa
Hazır yeryüzünü en köp kısmı, en köp mümin Müslümanları yürüdüğün hani şu Ahl-ı Sünnet ve Cema'a akidesi. Bizim akidemiz hem hani şu Ahl-ı Sünnet ve Cema'a akidesidir. Ahl-ı Sünnet ve Cema'a akidesini İmam-ı Azam şu akidenin himayesi desek hiç kendi mübalağı bulmaydı. Hayatlarını o şey tikip koyup bulsa hem umurlarının ahir geçe hani şu akidenin, saf akidenin himayesini kırıp gitkendir. Bir gün mescitte o şey şagirdler bile oturgenleri de havaric yukarıda etkenimiz akidesi büzülgenler. Ula özlerden başkalarının hemen kafir diye. Fakat özlerini hak deyip biliyor. 40 tası kılıçını yalangaçlayıp geledi. İmam-ı Azam'da davranlarını şimdi tepeseyi geledi. Şunda İmam-ı Azam'a Ebu Hanife sen günah kebire kılgın adamını dinden çıkmaydı deyipse. Hani bir gepleşer isen bana. Deyip Hazreti Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi dağdağa kıladılar. Bu bana şu gün seni dünyada ahri günün, ahirette birinci günün. Deyip kılıçlarını başlarında tırıp tırptılar. Ve saval veriyordu. Sorayım. Saval verdiler. Darvazanın taşkarıda iki de meyit tırptı. Bittesi arak içi bölgen, bittesi bir ayol zina kılı bölgen. Bitti erkek, bitti ayol. Ne dediysen? Degen İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhi özlerine saval verdiler. Bunlar Yahudilerden mi dediler? Yok dedi işte. Nasaralardan mı dediler? Yok dedi işte. Mecusi ateşperestlerden mi dediler? Yok dedi işte. Onda ular kimlerden dese? Müslümanlardan dedi. Özlerinin tiliden cevabını alıyordular. Ular Allah-u Teala tarafından kelgen derseki iman keltirgen miler dedi, dediler. Hadi işte. Ularını keltirgen imanları, imanını yarımı mı? Ya ki törden biri mi? Ya ki üçten biri mi? Degenler de iman taksim bu miydi ki? İman bölüm miydi genlerse ki? Bunu da kan dediyse, ya toluk iman. Ha ular toluk iman da mı deyişti? Ha toluk iman da. Deyişti. Şunda İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh, ular kimden ikenliğini, bana uzunuz, tilingiz bile cevap verdiniz dediler. Bizi Ahl-ı Sünnet ve Cema'a akidemizde günah kebire kıyan adam dinden çıkıp gitmeydi. Mu'minler safiden çıkıp gitmeydi, asi boladı, fasık boladı. Ana şu ana şu akideni, himayesini bana şu münazarlarda et yaptılar. Ve ana şu münazarlarda şu akideni himayesini o kişi galebe kılı yaptılar. Allah-u Teala ozu o kişiye galebeni nasip kılıp durdu. Şunda İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhden onları yine savalını kaydettir. Biz senden bu doğrusu soramayabımız dedi. Neden soruyorsunuz? Onlar cennetke varadı mı, dozakke varadı mı? Cenneti mi, dozakı mı? Degenlerde İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh ettiler. Nuh aleyhisselam degene geldiler. Bismillahirrahmanirrahim. İn hisabuhum illa ala rabbi lev teş'urun. Ularının hesap kitabı fakat Rabbim gedur. Eğer bilseleriniz. Dediler Nuh aleyhisselam. İbrahim aleyhisselam فَمَنْ تَبِعَنِي فَاِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ عَصَانِي فَاِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Kim menge ergesi o mendendir. Kim menge karşı çıksa, isyan kılsa, ey perverdigar, uzun günahlarını keçir için mehriban zatsın dediler. İsa aleyhisselam dediler, اِنْ تُعَذِّبُهُمْ فَاِنَّهُمْ عِبَادُكُ وَاِنْ تَغْفِرْ لَكُمْ وَاِنْ تَغْفِرْ لَهُمْ فَاِنَّكَ اَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Ey Allah'ım, eğer onlarını azaplasan, onlar senin bendeleridir. Eğer mağfiret kılsan, sen aziz, sen hakim zatsan, dediler. Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, İsa aleyhisselam, bunlar şunday Allah Teala'ya, şunday kavm doğrusuna müracaat kılı yaptılar. O kavm hazır sizler keltirgen, hüccet kılıp ketken bana yatken meyitlerden hem battarak bulgen kavm. Şu meyitlerden, hele ki günah kılıp ölgen meyitlerden, günah kebire kılıp ölgen meyitlerden hem kore battarak kavmda, kavm doğrusu da peygamberler Allah-u Teala'ya yani şunda iltica kılı yaptılar. Bunlar kayır gibi arışını Allah-u Teala özü biledi.
deb imom azam rahmatullohi alayh ana shunday yuqorida aytganimizdek o'zlariga mos suhbat bilan tortishuv bilan ularni to'g'ri yo'l topishlarini hidoyat topishlariga imom azam rahmatullohi alayh sababchi bo'lyaptilar. Ular istig'for aytib chiqib ketdilar. Mana hozirgi kunimizda ham mana bu holatni bir e'tibor qilib biz o'rganib qo'yishligimiz kerak. Demak, yana qaytarib aytamiz, ahli sunna va jamoa e'tiqodida bir mu'minni qilgan gunoh kabirasi uchun kofirga chiqarish yo'q. Bugun dunyoda mana fisqi fasod qilib yurgan, dunyoni vayron qilayotgan, islom nomidan qancha-qancha yomon vahshiyona ishlarni qilayotgan insonlar bu tarixda bo'lgan, tarixda o'tgan insonlarni ishlarini qaytaryaptilar xolos. Shuning uchun mo'min musulmonlar ana shu aqidani, sof e'tiqodni bugun albatta bilib qo'yishlari kerak. Shunda sof e'tiqodni, sof aqidani mo'min musulmonlar yaxshi anglasalar, tashqaridan kelayotgan buzuq aqidalarga ular hech qachon erishmaydilar. Imom Azam rahmatullohi alayhining hayotlari ana shunday nihoyatda barakali hayot, muborak hayot hisoblanadi. Ayniqsa olimlarga, ahli ilmlarga nihoyatda ibratli bo'lgan hayot hisoblanadi. Ulug'lar ustozlarini hurmati bilan ulug'likka erishdilar. Ustozlari Hammodni uylariga biror marta oyoqlarini uzatib o'tirmagan ekanlar. Ustozlari bilan Imom Azamni uylarining o'rtasida 7 ta ko'cha bo'lgan ekan. Shunda ham ustozlarni uylariga oyoqlarini uzatmaganlar. Endi ana shundan bir xulosa chiqarib olaveraylik. U kishining shogirdlari Abu Yusuf rahmatullohi alayh, Zufar rahmatullohi alayhlar to'g'risida bir inson doim ko'rib yuradigan odamdan so'rab qoldi. Abu Yusuf bilan Zufar Imom Azamning oldilarida qanday o'tirardi deganlarida lochinning oldida ikkita chumchuq qanday o'tirsa, xuddi ana shunday o'tirar edi. Ulug'larimiz nima daraja, nima martabaga erishsalar, qanday maqomga sazovor bo'lgan bo'lsa, ana shu xizmat bilan bo'lgan, ulug'larning duolarini olishlik bilan bo'lgan, ustozlarning nazarlarini olishlik bilan bo'lgan. Mana bu hayotlari ham, bu jihatlari ham bizlar uchun nihoyatda katta ibratdir. Alloh taolo ulug'larimizni, imomlarimizni, mujtahidlarimizni, faqihlarimizni qilgan barcha xayrli ishlariga o'zi mukofotini, ulug' mukofotlarini nasib etsin. Bilganlarimizga hammamizga Alloh taolo amal qilib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.